Что такое советская власть? В чем заключается сущность этой новой власти, которой не хотят... Men uydan nima uchun o'g'ri kabi yashirinib chiqdim va qanday? Bu savollarga javob berish uchun o'tmishga qaytish zarurdir. Men 1915-yili Farg'ona viloyatining, hozirda O'zbekistonning mashhur viloyatlaridan biri Andijon muzofotidagi Qayqi nomli bir kichik qishloqda tavallud topdim. Volida muhtaramimning nomlari Xo'jaxon domla, bobomning ismlari Shayx Izzatulloh. Volidamizning qiblagohlari G'iyosiddin Eshon Namangoniy nomi bilan mashhur. Bu zotlar o'z zamonasining buyuk din olimlaridan edilar. Ayniqsa G'iyosiddin bobom butun Turkistonda ustozul asotiza, ustozlar ustozi kunyasi ila shuhrat qozongan bo'lib, nihoyatda ko'p shogirdlari bor edi. Otamning nasablari 4 otagacha olimlar bilan bog'lanar edi. Mening nasabim onam tarafidan Hazrat Husayn roziyallohu anhu ga yetadi. Bobokalonlarimiz Hazrat Qutayba ibn Muslim rahimahulloh bilan din ravnaqi uchun Turkistonga hamroh bo'lib kelib, shul joyda yashab qolgan ekanlar. O'sha davrdan beri bu xonadondan ulug' shayxlar, buyuk ulamolar yetishib chiqqan ekan. Ularning qabrlari men hijrat qilgan vaqtda ham bor edi. Yovuz rus bosqinchilari Turkiston zaminiga tajovuz etganida bobom G'iyosiddin Eshon va onamning tog'asi Botirxon To'ra Namangoniy ul bosqinchilarga qarshi chiqqanlarning avvalgi safida bo'ldilar. Bu gunohlari uchun ular ushlanib, umrbod zindonband qilindi. Mislsiz yetkazilgan azoblar natijasida bu bevafo imtihon hovlisidan g'olib bo'lib, ochiq yuz bilan Robbimiz huzuriga safar qildilar. Mening 3 tog'am bor bo'lib, birlari Abdulhamid xon To'ra, yana birlari Abdurrashid xon To'ra va Muhiddin xon To'ra. Nihoyatda taqvodor, zohid va parhezkor buzurglar bo'lib, barcha avomi xos ularga murojaat etishardi. Xonadonimiz kattagina oila bo'lib, 11 nafar aka-uka va opa-singil edik. 5 o'g'il va 2 qiz mendan katta edilar. Xonadonimizning ayollari arab va fors tillarining olimalari bo'lib, onam va 4 xolam ham puxta olimalar edi. Tirikchiligimiz dehqonchilik va savdo-sotiq bilan bo'lar. Taxminan 5 gektar yerimiz bor bo'lib, yarmi lalmikor va yarmi suvlik edi. Unda bog'-rog'lar ham, changalzorlar ham topilardi. Xullas, kunlar xushxohlik bilan o'tardi. Turkiston dehqonchilik nizomi xususida tushunmovchilikka bormaslik kerak. Dehqon haqiqiy yer hokimi va xo'jayini deb sanalardi. Dehqonchilik rivojlangan, lekin dehqonlar haqqiga ko'z olaytirilmas, ularga mehnatlarining hosili to'liq undirib berilar edi. O'z yeri bo'lmagan dehqon kamdan kam topilardi. Yerlar Hindiston va Pokiston singari zamindor boylar tasarrufi ostida emas edi. Xonadonimiz erkaklari taqriban barchasi shahid bo'lib ketishdi. Onam olima bo'lgani uchun ta'limni onamning rahnamoliklarida boshladim. Ibtidoiy darsliklarni o'z qishlog'imizda, davomini esa Qo'qon, Namangan, Samarqand va Shahrisabz tomonlarida yashirincha davom ettirdim. Chunki bolsheviklar Turkistonni ishg'ol qilgandan so'ng diniy ta'lim o'rganishni man etgan edilar. Din yetkazish va tarqatish nihoyatda ulkan gunoh hisoblanar, go'yoki diniy ilm o'rganish o'z xohishi bilan musibat talab etish ma'nosida edi. Rus inqilobidan oldin Chor Rusiyasi davrida zamonaviy ta'lim-tarbiya faqat nomigagina bo'lardi. Chunki ta'lim rus tilida bo'lar, ikkinchidan bu ta'limiy idoralarning boshqaruvi va intizomi katolik poplarning qo'lida bo'lib, aksar vaqt ustozlar ham ulardan tayin etilardi. Ularning ta'lim berish maqsadlaridan biri musulmonlarning farzandlarini nasroniylashtirish hamda bu ta'limgohning har bir bitiruvchisini o'z dinidan mahrum etib, dinsiz ruslarning iflosona hayot tarzini himoya qiluvchi etib tarbiyalash edi. Shuning uchun aksar musulmonlar
bu idoralar bilan o'z aloqalarini uzishgandi. Turkiston bo'ylab esa minglarcha diniy ta'lim markazlari mavjud bo'lib, u yerda turkiy tilda ta'lim berilardi. Biror shahar yoki qishloq bu diniy darsgohlardan xoli emasdi. Saxovatlik, boy-badavlat musulmonlar madrasalarning ta'minoti uchun o'z yerlarini vaqf etishar, ta'lim esa tolib ilmlarga bepul o'rgatilardi. Lekin oziq-ovqat, o'quv darsliklari toliblarning o'z yonlaridan bo'lib, 12-16 yillik ta'lim xarajatlarini o'z zimmalariga olishardi. Bitiruvchi talabalar viloyatlarda muftiylik etishar, musulmonlarning shaxsiy qonunlariga aloqalik adolat markazlarida biror vazifada qoim bo'lar yoki tijorat ishlari bilan shug'ullanar edilar. Bu ta'limgohlar o'zi bir olam bo'lib, siyosat maydoni butunlay tark qilingan, ulamolar bu maydonni dinsizlar qo'liga topshirib qo'ygandilar. Turkistoniy muoshara olami islomdan uzib qo'yilgandi. Har bir shaxs shoir va havaskor edi. Yilning yarmi sayru xursandchilik, ovchilik bilan o'tkazilar, obro' orttirish uchun mol dunyoni behisob sarf qilish bizning faxrimiz va imtiyozli sha'nimiz hisoblanardi. Ko'p ulamolarimiz tor nazar bilan far'iy masalalardan nizolashishar, bu bilan islom haqida chuqurroq mulohaza etishdan g'aflatda qolishardi. Tasavvuf ilmi rivojlangan bo'lib, ba'zi bir mashoyix va sufiylar muoshara va xalqning amaliy masalalaridan yuz o'girib xonaqohlariga sho'ng'ib ketishgandi. Muroqaba, kashfi qubur, uzlat, riyozat, chilla va vahdatul vujud borasidagi bahs va munozaralar ularning mashg'ulotiga aylanib qolgandi va muridlarga ham shular talqin etilardi. Agar biror kishi ularning o'zaro masala talashishlari va xalqdan yuz o'girganlarini tanqid etsa, ular bizga biror dushman hamla etyaptimi? Agar hamla etsa, biz jihod maydoniga tayyormiz. Xonaqohlarimizning tarbiyatidan haqiqiy maqsad jihodga tayyorlashdir deya javob berishardi. Turkiston musulmonlarining kecha-kunduzlari shu tarzda davom etardi. 1917-yili fevralida Rossiyada inqilob yuz berdi. Oq podshoh hukumati ag'darilib, Kerenskiy rahbarligida erkparastlar muvaqqat hukumat qoyim qilishdi. Bundan foydalanib Turkiston ham o'z ozodligini e'lon etdi. Qo'qon Turkiston poytaxti qilindi. Muvaqqat hukumat rahbarlari ham Turkiston ozodligini qabul qildi. Lekin muvaqqat hukumati qo'l ostida milliy muhofizlardan boshqa quvvatlik armiya yo'q edi. Turkiston hukumatining rahnamolari ozodlikni mustahkamlash uchun kecha-yu kunduz tinimsiz mehnat qilishdi. Ulamolar ham bu ishda katta yordam ko'rsatishdi. Qonunshunoslik majlisi barpo etilib, qonunchilik dasturi tezlik bilan tuzila boshladi. Shu vaqtda Lenin boshchiligidagi kommunistlar Kerenskiy hukumatini ag'darib, butun Rossiyani o'z qo'llariga olishdi. 1918-yilning fevralida Turkistonga yovuzona hamla etishib, uning bir necha kunlik ozodligini o'lim jariga qulatdilar. 1918-yilning dekabrida Buxoro va Xivaga changal solindi. Kommunistlar Turkistonni qo'lga kiritishi bilan bog'lar, yerlar, do'kon va korxonalarni zo'ravonlik ila tortib ola boshlashdi. Bu talonchilik va qaroqchilikning yangicha madaniyatlik uslubi va dindorlarni Allohning itoatidan o'z itoatlariga bo'ysundirish hiylasi edi. Dehqon, savdogar, ulamo va mazhabga taalluqli bor kishilarni agarchi o'qish yozishni bilmasalar ham barchasini huquqi shahriyat, fuqarolikdan mahrum etishdi. Islomning buyuk arkonlari namoz va ro'za ulkan jinoyat deb hisoblandi. Hajga borish man etildi. Masjidlar berkitila boshlandi. Masjidlarni berkitishga bir necha hiyla o'ylab topishdi. Avval masjid va madrasalarning vaqf yerlari tortib olinib, ular o'z ta'minotlaridan mahrum etildi. Masjidlarni ochiq qolishiga shart qilib, katta miqdorda soliq solindi. Ular saxovatli kishilar xayru sadaqa yig'ib soliqni ado etishayotganini ko'rishgach, xayriya etuvchilarga ham soliq sola boshladilar. Oshkora bunday e'lon qilishdi. Kimki masjid soliqlarini ado etar ekan, biz ularni o'z xazinalarini yashirib qo'yishda ayblaymiz va ulardan mol-mulkini tortib olamiz. Agar bu soliqlar o'z vaqtida ado etilmasa, bir haftadan so'ng masjidga yana ziyoda soliq solinardi. Shu shaklda kundan kunga soliq miqdori ko'payib borardi. Hattoki namozxonlarga namoz sog'lig'i solindi. Natijada odamlar uylarda namoz o'qishga majbur bo'la boshlashdi. Buning oqibatida masjidlar huvillab qoldi. Masjidlar bu holatga tushgandan so'ng kommunistlar to'planib, falon masjid bekor qoldi, u yerda hech kim namoz o'qimaydi, hukumat uni biror korxona ixtiyoriga topshirish kerak deb qaror qabul qilishardi. Ertasiga ularning bu qarori o'z gazetalarida chop etilardi. Natijada ular masjidni egallab, otxona, klub va madaniyat uylariga aylantirishar yoki buzib tashlab shahid etishardi.